Assalomu alaykum, Fazlibek oshxonasiga xush kelibsiz. Bugun juda chiroyli va o'zgacha ta'mga ega bo'lgan olmali pirogni birgalikda tayyorlaymiz. Ishimizni bismillohir rahmonir rahim deb idishimizga 3 dona tuxum va 1 chimdim tuz, vanilin, shakar solib, vinch yoki mikser yordamida oppoq quyuq massa bo'lguncha aralashtirib olamiz. Ana shunday oppoq quyuq massa bo'lgandan so'ng 100 gram o'simlik yog'i va 100 gram qatiqqa yarim choy qoshiq ichimlik sodasi solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Qatiq bilan soda reaksiyaga kirishib, mana shunday ko'pirib, ko'payadi. So'ng uni tuxumli massaga solib, yana bir aralashtirib yuboramiz. gram un, agar sizda oshxona tarozisi bo'lmasa, osh qoshiqda o'lchasangiz 10 osh qoshiq un bo'ladi. So'ng 1 choy qoshiq qavartma solib, o'rtacha quyuq suyuqlikda xamir tayyorlab olamiz. Mana shunday quyuq suyuqlikdagi silliqqina cho'ziluvchan xamir bo'ladi. Endi tayyor bo'lgan xamirimizni bir chetga olib qo'yib, olmalarimizni tozalab, o'zimiz xohlagan bo'laklarda bo'lib olamiz. Mana shunday parrak-parrak qilib to'g'radim. Agar siz xohlasangiz, kubikcha shaklida to'g'rab, xamirga birdan aralashtirib yuborsangiz ham bo'ladi. Mana olmalarni ham tayyorlab oldim. Endi tayyorlagan listimizga xamirimizni solib, bir tekislikda yoyib olamiz. Mening listimning razmeri 25 ga 35 sm. Tekislab olgan pirog xamir ustiga olmalarni o'zimiz xohlagan usulda terib olishimiz mumkin. Ustiga mana shunday nomiga kirgizib qo'yamiz. Agar juda ichkariga kirgizib yuborsangiz, olmalar ko'rinmay qolishi mumkin pirogimiz ishib. So'ng oldindan qizib turgan duxobkaga 25-30 daqiqaga ranglari chiroyli bo'lguncha pishirishga qo'yamiz. Mana bizni duxobkada 25 daqiqada chiroyli bo'lib pishib chiqdi. Oralari ham juda yaxshi pishgan. Endi pirogimizni xona haroratida to'liq sovitamiz va orqasidagi qog'ozlarni ko'chirib olamiz. So'ng pirogimizni ustini xohishga ko'ra bezatib, chiroyli bo'laklarga bo'lib, dasturxonga tortamiz. Olmali pirogimiz juda yumshoq va mazali chiqdi. Mana oralarini ham ko'rib turibsiz, juda chiroyli pishgan. Qavak-qavak bo'lib, agar bu usulda tayyorlab ko'rmagan bo'lsangiz, bir marta bo'lsa ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, foydali bo'lgan bo'lsa, bir dona like bosib, yaqinlaringizga ham yuborib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarda yana g'oyibona ko'rishguncha omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.